Bugungi kunim yana bozordan boshlandi. Ataylab sabzavot va mevalarni ko'p-ko'pdan oldim. Biror kishi menga 4-5 yil oldin oshxonangda o'zing bozor qilasan, o'zing xohlaganingni pishirasan, o'zing beka bo'lasan desa ishonmasdim, chunki oldin ko'pchilik edik va hammamizda oshxona bitta edi. Hozir bo'lsa bir o'zimga bitta katta oshxona, xohlagan ovqatimni qilaman. Baribir ham qizlar hamma o'zini oshxonasida o'zi beka bo'lsa yaxshi ekan, to'g'rimi? O'sinimlarni ham o'zim bilan bozorga sudrab olib borganim uchun ovqatlari kechga qolib ketdi va o'qishga yordam bergan oshxonalar bordim. Siz ovqat qilmay qo'ying, oshimdan hammamiz birga yeymiz dedilar. Mamani mehmon qilishdi. Keyin ovqatdan keyin biron shirinlikka tortmasin deb o'sha o'zim qilib yurgan diyetechniy pirogimni yana bir marta pishirdim. To'g'ri aytishlaringiz mumkin, yog'liqni oshdan keyin diyetechniy qilasizmi deb, hatto kechki ovqatga shunaqa diyetechniy yesam har nimani ushlaydi. 2-3 mahal ovqat yeyishdan saqlaydi. Shiringina shaftolilar olgan edim, shularni ustiga terib chiqqim keldi. Kisli ta'm bersa yaxshi ko'raman. Shunaqa qilib pirogim ham pishib chiqdi. Obetimizgacha bo'lgan kunim o'tdi. Sizlar nimalar qilib ketdingizlar obedda yozib ketinglar.